Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Ma'lumki, insonning organizmi juda ko'p joyi suv ichida turadi. Endi tashqi tarafimizdan suv bilan qoplanmagan, lekin terini ham, masalan, hujayralarning orasi, bular ham suv bilan o'ralgan holatda yoki tarkibida juda ko'p miqdorda suv tutgan bo'ladi. Xuddi shuningdek, organizmning ichki tarafi, misol uchun, o'pka desak, plevra bo'shlig'i deymiz, o'sha plevra bilan o'pkani orasida suyuqlik turadi. Yoki ichaklarning orasida yoki yurakning atrofida perikard deymiz, yurakni o'rab turgan parda bilan yurakning orasida suyuqlik turadi, ya'ni suv turadi. Xuddi shunaqa narsa, ya'ni xuddi shunaqa suyuqlik yorg'oq xaltasida ham bo'ladi. Ya'ni yorg'oq xaltasida shu moyaklar atrofida ham ozgina miqdorda suyuqlik turadi. Bu narsalar organlarda ishlash faoliyatini yengillashtirish uchun kerak. Ya'ni smaska deymiz-ku, shu smaskaga o'xshab turib haligi ishqalanishni kamaytirish uchun kerak bo'ladi bu suyuqliklar. Endi bu suyuqlikning miqdori normada bo'lishi kerak. Ana bosh bo'yicha juda mutaxassis bo'lib ketdilar, chaqaloqlarning boshiga yoki homilaning boshida suvning ko'pligi bo'yicha. Xuddi shuningdek, mana bosh miya ham suv ichida turadi va bu suvning miqdori ko'p bo'ladigan bo'lsa, bu zarar yetkazishi mumkin. Ko'p bo'lmaydigan bo'lsa, me'yorida bo'ladigan bo'lsa, bu unaqangi zarar yetkazmaydi. Hozir aytganimdek, xuddi shuningdek moyaklar ham yorg'oq xaltasida suyuqlikning ichida turadi. Bu suyuqlikning miqdorini oshishi vodenka deb, endi ruschasiga vodenka deb yuritiladi yoki istisqo deyishimiz mumkin, o'zbekchasiga istisqo deb yuritiladi. Bugun bu videoda ana shu yorg'oq xaltasining istisqosi haqida gaplashib o'tamiz. Endi istisqo degani suv yig'ilishi, qorin bo'shlig'i yig'ilishi mumkin, plevra bo'shlig'i yig'ilishi mumkin. Umuman hammasi istisqo hisoblanadi. Ko'rsalaring, homila istisqosi degan video ham bor. Ya'ni homilaga suv yig'ilishi, qorin bo'shliqlariga, boshqa terilar ostilariga suv yig'ilishi bo'yicha ham video bor. O'sha ham istisqo deb yuritiladi. Ayni istisqo degani suv yig'ilishi degani. Bugun bu videoda moyaklarning istisqosi yoki yorg'oq xaltasi istisqosi yoki ruscha aytganda vodenka kasalligi haqida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Hozir aytganimdek, bu kasallik vodenka yoki istisqo yorg'oq xaltasiga suv yig'ilishi bo'ladi. Bu tug'ma bo'lishi mumkin yoki orttirilgan bo'lishi mumkin. Tug'ma deganimiz endi ma'lumki, bola shu kasallik bilan tug'iladi. O'g'il jinsli bola shu kasallik bilan tug'iladi. Bu qanday bo'ladi? Kriptarxizm degan videomiz bor edi. Kimga qiziq bo'lsa ko'rib chiqsa bo'ladi. Ya'ni moyaklarni boshqa joyda o'sha yo'lida qolib ketishi. Moyaklarni boshqa joyga ketib qolishi, ektopiya degan kasallik ham bor alohida. Kriptarxizm bu o'sha o'zini yo'li bo'yicha, chunki moyaklar o bel yonida hosil bo'ladi, buyraklar yonidan o'sha joydan tushib keladi yorg'oq xaltasigacha. Bu yo'lda qolib ketishi bu kriptarxizmda yuritiladi. Ya'ni buni eslatishimga sabab moyaklar o'sha qorin bo'shlig'ining ichida hosil bo'ladi, homilada. Qorin bo'shlig'i ichida buyraklar yonida hosil bo'ladi va sekin-sekin o'sha yo'llar bo'ylab tushib keladi. Ya'ni qorin bilan birga aloqasi bor buni. Keyinchalik bu yo'l berkilib ketadi. Berkilib ketgandan keyin bu joy yorg'oq xaltasi alohida xalta ko'rinishida, qorin bo'shlig'i alohida bo'shliq sifatida qoladi. Va shu yo'l berkilmay qolgan bo'lsa, ko'pincha churra bilan birga ketishi mumkin. Bu tug'ma yorg'oq xaltasini istisqosi churra bilan yoki o'sha kriptarxizmlar bilan birga ketishi mumkin. Muammo mana shu yo'lda berkilmay qolganligida. Bu yo'l berkilmay qolgan bo'lsa, qorin bo'shlig'ida hosil bo'lgan suyuqlik, yuqorida ichaklar orasidan suyuqlik bor. Mana shu qorin bo'shlig'ida hosil bo'lgan suyuqlik o'sha yo'l orqali yorg'oq xaltasiga tushib qoladi. Ko'pincha ultratovushda tekshirganimizda o'g'il jinsli homilalarda shu homilalik paytida ham yorg'oq xaltasida suv bo'ladi, ya'ni istisqo bo'ladi va shu istisqo bilan tug'iladi ko'pincha. Yaxshi tarafi, sizlarni xursand qiladigan tarafi, bu holat shunchaki nazoratga olinadi. Bir 80% holatlarda, 80% deganimiz endi 5 tadan 4 tasi degani yoki 10 tadan 8 tasi degani, 80% holatda 1 yosh, 1,5 yosh bo'lgungacha bola mustaqil ravishda so'rilib ketadi. O'sha yo'llar berkilib ketadi. Mustaqil ravishda so'rilib, hech qanaqa muammosiz bola yaxshi bo'lib ketadi. Unga qandaydir dori-darmon berish ham shart emas yoki qandaydir operatsiya qilish ham boshqa ham shart emas. Tug'masi ko'pincha 80% holatlarda o'zi mustaqil 1,5 yoshgacha so'rilib ketadi. Shuning uchun ham bu holatda kutiladi. Bemalol o'sha 1,5 yoshgacha kutish mumkin bolani, kutiladi so'rilishini. Mabodo so'rilmaydigan bo'lsa, undan keyin operatsiya qilinadi. Bu kasallik tug'ma bo'lsa ham, orttirilgan bo'lsa ham yoki birlamchi yoki ikkilamchi bo'ladigan bo'lsa ham
har qanaqasiga operatsiya qilinadi oxiri. Hozir aytgan holatimdan tashqari. Hozir aytganim tug'mada shu 80% holatda o'zi yo'qolib ketadi. Mana 2 yoshgacha saqlanib, undan saqlanib qoladigan bo'lsa, bu operatsiya qilinadi. Ya'ni dori-darmon bilan so'rilmaydi bu narsa, operatsiyaga boradi. Endi orttirilgani qachon bo'lishi mumkin? Orttirilgani ko'pincha yoshi kattaroq bo'lgan paytda bo'lishi mumkin. Bolalarda ham bo'lishi mumkin, yoshi kattaroq odamlarda bo'ladi ko'pincha. Bu o'sha joydagi qandaydir muammolar bilan bog'liq. Bu muammo travma bo'lishi mumkin, jarohat, ya'ni jarohatlangandan keyin suyuqlik qanday yig'iladi yoki o'sha joyda suyuqlik ishlab chiqarish ko'payib ketishi kerak yoki so'rilishi buzilishi kerak. Jarohatlanadigan bo'lsa, to'qimalar o'tkazuvchanligi oshadi, ishlab chiqarish ko'payib ketadi, so'rilishi ham buziladi. O'sma kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, moyak o'smasi bo'lsa, misol uchun o'sma kasalliklarda ham suyuqlik ko'p miqdorda ishlab chiqariladi. Shuning uchun ham qorin bo'shlig'ida qandaydir o'sma kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, tuxumda o'smasi bo'ladimi, jigardagi bo'ladimi, boshqami qorin bo'shlig'i bilan bog'liq o'sma kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, ko'pincha assid deymiz, qorin bo'shlig'iga suyuqlik yig'ilishi bilan boradi. Xuddi shuningdek, mana bu yerda ham o'sma kasallik bo'lsa, suyuqlik yig'iladi. Yana nima bo'lishi mumkin? Yatragenni deymiz, masalan, shifokorlarda qandaydir amaliyotlar ta'sirida bo'lishi mumkin yoki varikotsel operatsiyasidan keyin bo'lishi mumkin. Varikotsel operatsiyasi qilinadi, kim qildirgan bo'lsa biladi, shishib ketib qoladi ba'zilarda. Shishib ketib qoladi. Bu limfa oqimini buzilishi bilan bog'liq. Ana shu buzilgan limfalar yig'ilib turib, o'sha joyda suyuqlik yig'ilib, istisqo shaklida ko'riladi. Yallig'lanish kasalliklari, orxoepididimit deymiz. Moyaklarda moyak ortiqlarining yallig'lanishi, bular ham o'sha joydagi suyuqlikni ishlab chiqarishni oshishi, so'rilishni buzilishi bilan boradi, natijada suyuqlik yig'ilib qoladi. Shu kabi sabablar bilan ikkilamchi holatda, mana ikkilamchi deganimiz asosiy boshqa kasallik bor, uning oqibatida keyin bu narsa hosil bo'ladi. Ikkilamchi holatda yoki orttirilgan holatda bu istisqo kasalligi kelib chiqadi. Endi istisqo ko'pincha bemorni bezovta qilmaydi. Bezovta qilmaydiki qaysi ma'noda? Bu og'riq bermaydi ko'pincha. Moyaga o'sha bir taraflama bo'lsa, bir taraf, ikki taraflama bo'lsa, ikki taraf ham shishib qoladi, kattalar shishib qoladi. Yallig'lanish bo'lmaydigan bo'lsa, ko'pincha og'riq bermaydi. Faqatgina jismoniy mehnat qiladigan bo'lsa yoki yuradigan bo'lsa, ozgina oyoqqa tegib turib, shu noqulaylik his qilishi mumkin. Lekin ko'pincha shikoyat qilib kelganda shishga shikoyat qilib keladi. Ya'ni moyak sohasini shishib ketganiga shikoyat qilib keladi odam. Bu ko'pincha og'riq bermaydi. Yomon tarafi moyak faoliyatini buzadi. Ya'ni moyak faoliyatini buzadi deganimiz o'sha varikotseli degan video bor kanalda, o'shani ko'rib chiqsangiz bo'ladi. O'shanda aytilgan moyak ma'lum temperaturada, ma'lum haroratda faoliyatini olib boradi. Ya'ni issiq bo'ladigan bo'lsa, moyakka zarar keltiradi bu narsa. Xuddi shuningdek istisqo bo'ladigan bo'lsa, shu vadenka bo'ladigan bo'lsa, bu ham haligi yallig'lanish, travmalardan tashqari bu vadenkani o'zi ham mahalliy temperaturani, mahalliy haroratni oshirishining oqibatida spermatogenez deymiz, spermatozoidlar ishlab chiqarilishi yoki testosteronni ishlab chiqarilishi, betdan testosteron chiqarilib, o'sha testosteron gormoni ishlab chiqarishi buziladi. Testosteron gormoni endi erkaklik gormoni hisoblanadi. Bu erkakning kuch-quvvati, jinsiy mayli, o'sha jinsallikka bo'lgan xohishi, hammasi, mana mushaklarning quvvati boshqa ko'p narsalar bu testosteronga bog'liq. Moyakda muammo bo'ladigan bo'lsa, oldingi videoda ham aytdim, moyak jarohatlar bo'yicha mana testosteron yo'q bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik mana shu narsalar sekin-sekin kamayib ketadi. Ya'ni o'sha kishining quvvati pasayib ketadi. Mana unaqa asoratlari bor. Endi haligi 1,5 yoshgacha kutish mumkin deb aytdik bolani. Bu vahimaga sabab bo'lmaydi. Sababi bu bolalarda hali biz aytadigan hujayralar, moyak hujayralari yetilmagan bo'ladi. Shuning uchun ham ozgina yuqori harorat bu bolaga unchalik ham hali katta odamchalik ham ta'sir qilmaydi. Shuning uchun ham o'sha 1,5 yosh, 2 yoshgacha bolalarni kutsak bo'ladi. Lekin katta odamlarda iloji boricha tezroq harakat qilish kerak. Asosiy keltiradigan zarari shu, reproduktiv faoliyatni buzadi, ya'ni urug' ishlab chiqarishi buziladi hamda testosteron gormoni ishlab chiqarishi buziladi. Bu odamda umumiy holati, suyaklari, mushaklar faoliyati, jinsiy quvvat hamma narsasiga ta'sir qiladi. Shuning uchun ham bu kasallikni davolashimiz kerak bo'ladi. Endi davolashimiz qanday bo'ladi? Davolashimiz buni so'riltirib yuboradigan tabletka dorilari yo'q. Faqatgina travmadan keyin bo'ladigan bo'lsa, masalan, o'sha travmaga qarab turib yordam beriladi. Yorilgan bo'lsa, mana o'tgan safargi videoda tushuntirganman, yorilgan bo'lsa yorilg'a tikiladi, boshqa qilinadi, iloji boricha qisqa vaqt davomida deyilgan travmalar
yoki yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa yallig'lanishga qarshi davo qilinadi yoki masalan o'sma kasalligi bo'ladigan bo'lsa yana sabablardan biri u o'smaga qarab davo qilinadi. Umuman asosiy kasallik davolaniladi. Asosiy kasallik davolanish bilan bir qatorda operatsiya qilib turib shu suyuqlik chiqarib tashlanadi. Moyak sohasi operatsiya qilinadi, shu suyuqlik chiqarib tashlanadi. Bir necha usullari bu operatsiyani, shu suyuqlikni ishlab chiqariladigan pardalar bilan bog'liq bo'lgan holatda bir necha usullar bor. Ba'zi usulda bu pardalar olib tashlanadi, ba'zi usulda tegilmaydi. Mana kichkina bolalarda shunchaki o'sha kanalni bekitib qo'ysa ham yordam beradi. Ba'zi usullarda aylantirib tikib qo'yiladi. Umuman har xil operatsiya usuli bor. Bu bemorning yoshi, holati, shu qanchalik ko'p suv yig'ilganligi, masalan kamgina suv bo'lsa boshqa usulda, litrlar, 2 litr, 3 litrlar suv yig'ilgan bo'lsa boshqa usulda operatsiya qilinadi. Umuman usuli sabablariga bog'liq. Yoki travma bo'ladigan bo'lsa, travma bilan qo'shib operatsiya qilinadi. Balkim orxektomiya deydi, moyakni olib tashlashga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Endi bu istisno sabab emas, travma sababli olib tashlashga ham to'g'ri kelib qolishi mumkin. Mana shu narsalarga qarab turib operatsiyaning hajmi belgilanadi. Umuman olganda men aytmoqchi bo'lgan narsam, boshqa sabab bo'lmaydigan bo'lsa yoki boshqa sabablar o'tib ketgan bo'lsa, istisqoni o'zi dori-darmonlar bilan davolanmaydi. Bu faqatgina operatsiya qilinadi. Va yana bir marta aytaman, buni zarari haligi reproduktiv faoliyatimiz, gormonal buzilishlar bilan bog'liq. Va o'sha bolalarni 1,5 yoshgacha kutsak bo'ladi. Katta odamlarni operatsiyasini imkon qadar tezroq qilish kerak bo'ladi. Bu mavzu bo'yicha asosiy aytadiganim shulardan iborat. Yana qanaqa savollar bo'lsa, sizlarni bemalol sharhlarda qoldirsam bo'ladi. Vaqt topib, imkon topib javob berib o'tishga harakat qilaman. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lib turasiz. Omon bo'ling.